Bolajonlarni begonasi bo'lmaydi. Mana qarang bolajonlar bugun qanday xursand. Katta rahmat. Mana shu bolalarimizni ko'nglini so'rab kelibsiz. Muruvvat asli muruvvat bir yo'l. Bir yo'lki manzili yurak bo'ladi. Xasta bir ko'ngilni shod etganing choq muruvvat eng oliy tilak bo'ladi. Assalomu alaykum Patribitsil Buxoro kanali kuzatuvchilari. Ayni damda biz Buxoro shahridagi 18-chi ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotidamiz. Biz bilamiz Buxoroda bunday maktabgacha ta'lim tashkiloti 3 tane tashkil etadi. Mana shulardan biri mana 18-chi ko'p tarmoqli ixtisoslashtirilgan davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti. Xo'sh, bu yerda qanday bolajonlar asosan tarbiya topishadi? Bu yerda asosan yurishda, gapirishda, ko'rishda, so'zlashda nuqsoni bo'lgan bolajonlar kelib, maxsus o'sha tarbiyachilar, metodistlar orqali hayotga tayyor bo'lib, yanada o'zlarining imkoniyatlarini, demak, kengroq yoyib, cheklangan imkoniyatlarni ochishga harakat qilishadi. Bugun esa mana shu maskanga xonandamiz, bastakorimiz, xalqimizning xizmatlarida bo'lib kelayotgan Jamshid Rahimov boshchilik ihson guruhi tashrif buyurgan Jamshid Rahimov anchadan beri aytib yurardilarki, men bir savobli ishga qo'l urishim kerak. Aslida olganda savobli konsert dasturlari, xayriya konsert dasturlari berib kelingan, lekin mana shunaqa bir imkoniyat cheklangan bolajonlarni borib ko'rib, yuragimga tub qo'ygan niyatim bor deganda. Bugun esa mana shu niyat amalga oshgan ekan. Ayni damda biz hozir ushbu maktabgacha ta'lim muassasasida maxsus, demak, bolalar bog'chasiga tashrif buyurdik. Marhamat, demak, ihson jarayonlarini va albatta muruvvat ishlarini boshlaymiz. Damda biz hozir 18-chi ixtisoslashgan maxsus bolalar demak maktabgacha ta'lim muassasasidamiz. Ayni damda mening yonimda mana shu muassasa mana xodimlari. Keling, mana shu hozir bolachalarimizning ahvollari qanday? Qanaqa bolachalar asosan bu yerda joylashgan? Asosiy bu yerda joylashgan bolajonlarimizning imkoniyatidan kelib chiqib, ularni imkoniyati cheklangan. Bularda endi nutqida kamchiligi bor. Ana harakat tayanch asosida kamchiligi bor bolajonlarimiz bu yerda tarbiyalanib kelmoqda. Bularda shu barcha shart-sharoitlar yaratilgan, ta'lim tarbiya ishlari bo'yicha barcha jarayonlar olib borilyaptilar. Har bir ta bolani o'zini kasalligiga qarab guruhlarga ajratilgan. Shu guruhlar asosida defektolog, logoped, psixolog vrachlarimiz o'z qaramoqlarda vazifalarini bajarishadi. Mana hozir bugun homiylik yordamlari ham ko'rsatilar ekan sizlarga. Bizada juda ham ko'p homiylarimiz ehson qilishadilar bolajonlarimizga. Mana bo'zib guruhimizda tayanch asosida nuqsonlar bor bolajonlarimiz bilan tanishtirib o'taman. Bu yerda bolajonlarimiz bolajonlarimizga asosan shu tarbiyachilar tarbiyachi yordamchi qizlarimiz juda ham ko'maklashadilar. Assalomu alaykum bolajonlarimiz, mana hozir shu yerda joylashgan. Bu yerda yotib qolgan joylar ha bolajonlarimiz asosan. Endi bu DCP guruhi tayanch asosida nuqsoni bor bolajonlar. Qani va ke, nima? Kelinglar. Manazir hozir ortimizda ko'rib turganingizdek bolajonlarimiz turgan joylari, shuning biz harakat qilmaymiz, ularni ham juda ham yaqindan olib ko'rsatmaymiz. Nima uchun deganda, albatta ular ham xudo xohlasa oyoqqa turishadi inshaalloh. Undan tashqari albatta bu yerda hozir davolanayotgan bolajonlarga aynan qanday yordamlar, qanday ko'maklar ko'rsatiladi? Bu maxsus bog'cha-ku, to'g'rimi? Nimalar asosan ularga o'sha mutaxassislar tomonidan ko'mak ko'rsatiladi, to'g'rimi? Albatta. Mana hozir bu bolajonlarimiz imkoniyatidan kelib chiqib, mana o'zlariga bularga alohida har bir guruhimizda tarbiyachi, defektolog, tarbiyachi yordamchilarimiz bor. Bular mana shunday imkoniyati cheklangan bolalarda har kunlik mashg'ulotlar olib boriladi. Bularga individual yondashib, ko'maklashib borishyaptilar. Demak, albatta ko'rib turibsiz azizlar, bu bolajonlarimizga har zamonda bir martalik, demak, vositalar, ya'ni tabliklar, pampersler kerak bo'lishi tabiiy, to'g'rimi? Albatta, albatta. Bu albatta ta'minlangan, lekin yana qo'shimcha bo'lsa, uni kami bo'lmaydi, to'g'rimi? Albatta. Mana hozir homiyimiz tashrif buyurgan ekanlar, keling, hozir ularni olib kelgan narsalarni qabul qilib olsak, nima deysiz? Mayli. Bizada juda ham ko'p mana shunaqa saxovat pesha insonlar ko'p, bu bolajonlarimizga juda ham ko'proq
ihsonlar qilishadilar. Shu ihsonlari orqali bo'la jonlarimiz juda ham xursand qilishadilar. Ibza minnatdor bu homilarimizdan. Ularning ishlariga rivoj tilayman, omad tilayman. Shunaqa saxovat pesha insonlar ko'paysin degan umiddaman. Rahmat. Marhamat qilib ketdik. Sanch azosi ha. Assalomu alaykum. Xalaydi ha. Qalaysiz? Assalomu. Rahmat. Rahmat. Молодец. Azar hozir mana bevosita bizning yonimizda Jamshid aka Rahimov xonandamiz, bastakor, ijodkor xalqimizning xizmatlarida bo'lib kelganlar. Jamshid aka mana shunday ehsonlarni mana olib kelgan ekansiz. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Mana hozir bu yerda asosan nimalar olib kelingan endi? Xudo xolasa mana bir martalik ishlatiladigan vositalar, shirinliklar. Rahmat. Albatta ehsonning katta kichigi bo'lmaydi, e'tibor asosiy, to'g'rimi? Albatta, albatta. Katta rahmat aytaman sizlarga. Shunaqa saxovat qilsa insonlar ko'paysin. Bizning imkoniyati cheklangan bo'lgan joylarimizga har doim e'tiborda bo'lsinlar. Qilgan ehsonlar hamma vaqt Alloh yo'liga nima bo'lsin, qabul bo'lsin ilohim. Siz oldin ham mana shunaqa ehsonlar qilib turgansiz. Men bugun birinchi marta ishtirok etyapman. Bugun tasodifan mana uchrashib qoldik. Endi albatta ehsonning o'zi oshkor qilinmaydi deyiladi. Lekin ibrat uchun mayli. Albatta. Boshqalar ham ko'rsin, mana qanchadan qancha nima deydi, ibrat uchun qilsa arziydigan insonlarimiz bor, qurib yetadiganlar bor albatta. Chunki mana hozir kirib bolajonlarni ko'rdik. Bolajonlar juda imkoniyati cheklangan bolajonlarimiz bor. Ularga bir marta emas, bir necha marta mana shunaqa, demak, tagliklar yoki oziq-ovqat mahsulotlar kerak bo'lishi tabiiy holat, to'g'rimi? Demak, albatta azizlar, eslatib o'tamiz. Bugun biz mana shunday bir ehson ustidan chiqib qoldik, yurol aka. Jamshid aka Rahimov xonandamizga yana bir kere minnatdorchilik bildiraman. O'ylayman, ko'plab xonandalar, ko'plab san'atkorlar, boshqa soha vakillari ham o'rnak bo'lsa arziydigan ibratli ishlar azizlar. Bugun biz O'zbekistonda mana shunday bir qatlami, og'ir qatlami bo'lgan imkoniyat cheklanganlarga ko'mak berishimiz ham farz, ham qarz, chunki bu Alloh yo'lida qabul qilinadigan savobli ishlar. Bo'lmasa olib kiramiz bolajonlarga. Sen biladı. Kettik ha, kettik. Kettik ha. Ha, kır. Assalamu aleykum aytamız. Assalamu indi. Yura olmaydı bula. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Maylan çirek koyun bula cümle aldıge. Ana rahmat aytamız. Kan assalamu aleykum aytamız. Assalamu aleykum. Yura olmaydı bula indi. Hozir ortimizda ko'rib turganingizdek juda ham bir emotsionalni, demak, emotsiyaga beriladigan bir ko'rinish desak aslon bolaga bo'lmaydi, chunki bu bolajonlar hamisha ko'makka, hamisha inson ko'magiga muhtoj. Ularning ham yaqinlari bor, ularning ham yaqinlari nomidan aytamiz. Tezroq tuzalib ketishsin. Bugun xonandamiz Jamshid Rahimov tomonlaridan mana shunday bir e'tibor, mana shunday bir albatta saxovatli ish amalga oshirilgan ekan. Bu borada o'ylaymizki, bunday saxovatli ishlar Alloh dargohida qabul bo'ladi va faqat qabul bo'lishi ham uchun emas, bu bir ibrat aslida. Shunday ekan, hozir kuzatib turganimiz ushbu jarayon albatta o'zbekchiligimizga, bizning millatimizga eng xos jihatlardan birlari. O'z minnatdorchiligimizni bildiramiz mana shu o'rinda. Bolajonlarning begonasi bo'lmaydi. Mana qarang bolajonlar bugun qanday xursand. Shu bolajonlar yaxshi kunlarga xizmatda bo'laylik. Mana biz san'atkorlar hammamiz to'ylarda xizmatda bo'laylik. Xudo xolasa bu ishda da bardavom bo'lamiz. Turganingizdek Jamshid aka Rahimov mana hozir kelib, o'zlari ham aytayaptilar, men o'zim ham xursand bo'ldim deyaptilar. Albatta, ana shunday daqiqada men o'ylayman, boshqa san'atkorlarimiz, boshqa qaysi soha vakillari bo'lishmasin, albatta ushbu loyihalarda ishtirok etinglar. Buxoro bo'ylab bunday maktabgacha ta'lim muassasasi 3 tani tashkil etadi, to'g'rimi? Undan tashqari, demak, mehribonlik oilaviy uylar bor. Undan tashqari bizda mana ayollar muruvvat uylari bor. Bemalol biz hozir obshijitelarda, demak, yashash
o'sha turargohlarda yashayotgan oilalar bor. Juda ko'p, demak, muhtojga, yordamga muhtojligi oilalar bor albatta. Ularga ko'mak ko'rsatish biz uchun ham farz, ham qarz. Mana biz qayerga ko'maklarimizni ko'rsatishimiz kerak. Albatta Jamshid aka, siz mana bugun tashabbusni bugun birinchilardan bo'lib san'atkorlar orasida boshlab berdingiz. Men o'ylayman, boshqa san'atkorlarimiz ham o'rnak olsa arziydi. Xohlasa mana bu ishlarimiz bardavom bo'ladi. Mana hozir biz so'radik, bolajonlarga kerak narsalarni doimiy xudo xohlasa savob ishlar bo'lib turamiz. Demak, doimiy nimalar kerak bo'lsa, nazoratga olib, baholi qilib olib kelib berasiz. Shunday qo'limizdan kelgancha. Albatta, demak, biz esa ana shunday jarayonlarni kuzatishda va sizlarga taqdim etishda davom etamiz. Katta rahmat. Mana shu bolalarimizni ko'nglini so'rab kelibsiz. Bizani bolalarimiz ko'p tarmoqli ixtisoslashgan davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida ta'lim tarbiya olayotgan bolalar. Bular ozgina bo'lsa-da mehrga muhtoj bolalar. Mana shularni ko'nglini so'rab kelganingiz uchun sizga katta rahmat aytamiz. Bundan oldin ham Jamshidjon bizning bog'chamizga kelib, mana shu o'zlarini yordam kullarini cho'zganlar. Bu ishingiz bardavom bo'lsin. Qilgan mana shu savobli ishlaringiz doimo bardavom bo'lsin. Sizni ham ishlaringizga omad tilaymiz. Jamoamizni ko'nglini, bolalarni ko'nglini so'raganingiz uchun yana sizdan rahmat so'rab, Alloh qabul qilsin qilgan ehsonlaringizni. Rahmat. Sizlarga ham rahmat.